Xabar berganimizdek, Olii Majlis Senatining 18-chi yalpi majlisi o'z ishini boshladi. Video konferensiya aloqa tarzida tashkil etilgan tadbir mamlakatimiz ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy hayotiga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qiladigan qonunlar va masalalar muhokamasi, kiritilayotgan o'zgartirishlar tafsilotlari. Umuman, yalpi majlisning birinchi kunidan muxbirimiz xabar qiladi. Senatning 18-chi yalpi majlisida dastlab mustaqilligimizning 30 yilligi munosabati bilan prezidentimiz farmoniga ko'ra davlat mukofotlariga sazovor bo'lgan senatorlarga parlament yuqori palatasi raisi tomonidan samimiy qutlovlar bildirildi. Shundan so'ng senat a'zolari mahalliy hokimiyat organlari faoliyatini kuchaytirishga ko'maklashuvchi komissiya, vazirlar mahkamasi va Toshkent viloyat hokimligi mutasaddilari bilan birgalikda Toshkent viloyati Qibray tumani Nurafshon mahallasi fuqarolarining murojaatlari bo'yicha o'rganish natijalari to'g'risida axborot berildi. Ta'kidlanganidek, o'rganish davomida Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumani o'qituvchilar ko'chasida hamda Toshkent shahrining boshqa hududlarida davlat va jamoat ehtiyojlari uchun yer maydonlari olib qo'yilgan fuqarolarga vazirlar mahkamasining 2020 yil 4-sentyabrdagi qarori bilan Toshkent viloyati Qibray tumani Do'rmon qishlog'i hududidan yer maydoni yakka tartibdagi uy joylar qurish uchun ajratib berilganligi aniqlandi. Ajratilgan 101 ta yer uchastkasidan bugungi kun holatiga ko'ra fuqarolar tomonidan 79 ta yer uchastkasiga nisbatan yer uchastka kadastr pasporti shakllantirilgan bo'lsa, qolgan 22 ta yer uchastkasiga nisbatan kadastr pasporti shakllantirilmagan. Hudud infrastrukturasini yaxshilash, aholiga doimiy va sifatli kommunal xizmatlarni ko'rsatish maqsadida bir qator tadbirlar amalga oshirildi. Belgilangan. Mazkur yechimini kutayotgan ishlar yakuniga yetkazilgunga qadar xotin-qizlar va gender tenglik masalalari hamda byudjet va iqtisodiy islohotlar masalalari qo'mitalari tomonidan nazoratga olinadi va amalga oshirilgan ishlar to'g'risida ma'lumot taqdim etilishi aytildi. Shundan so'ng kun tartibidan o'rin olgan birinchi masala Tashqi ishlar vazirining 2021 yil birinchi yarim yillik faoliyat to'g'risidagi axborot eshitildi. Hisobotda vazirlik tomonidan yurtimiz tashqi siyosatini amalga oshirish, O'zbekiston davlat manfaatlari va mamlakat fuqarolarining xorijiy davlatlar bilan munosabatlarda, shuningdek xalqaro va mintaqaviy tashkilotlarda huquqlarni himoya qilish bo'yicha muayyan ishlar amalga oshirilgani qayd etildi. Vazirligimizning bevosita ishtirokida 300 dan ziyod yuqori darajadagi hamda idoralararo tashriflar, muzokaralar va boshqa tadbirlar o'tkazildi. Xalqaro tashkilotlar bilan hamkorlikni chuqurlashtirishga alohida e'tibor qaratildi. Birinchi yarim yillikda xorijiy davlatlardan 500 dan ziyod investor va ishbilarmon doiralar vakillarining mamlakatimizga tashriflari amalga oshirildi. Shuningdek, hisobot davrida xorijiy davlatlar bilan ikki tomonlama hukumatlar qo'shma komissiyalarining 17 ta yig'ilishi bo'lib o'tdi. Majlis davomida Afg'oniston bo'yicha mamlakatimiz pozitsiyasi qanday ekanligiga alohida e'tibor qaratildi. Hisobot davomida senatorlarning bu boradagi savollariga javoblar berildi. Xususan, bizga qo'shni bo'lgan Afg'oniston yo'nalishida Bu mamlakatda tinchlik o'rnatilishiga qaratilgan xalqaro tadbirlarda, Doha muzokaralarida O'zbekiston faol ishtirok etdi. Bu qo'shni Afg'onistondagi tinchlik jarayonlariga hissa qo'shish uchun mazkur mamlakatdagi Taliban harakati vakillari bilan muloqotlar davom ettirildi. Albatta, Afg'oniston bo'yicha bizning yondashuvlarimiz davlatimiz rahbari tomonidan belgilab berilgan. Eng avvalo biz Afg'onistonda, demak, barcha siyosiy kuchlarni manfaatlarini e'tiborga oladigan, ularni o'zaro muzokaralar natijasida erishadigan koalitsion hukumat shakllanishini bizlar tarafdorimiz. Shu bilan birga Senat tomonidan o'tkazilgan o'rganish, shuningdek, uni xalq deputatlari mahalliy kengashlaridagi muhokama qilish jarayonida Tashqi ishlar vazirligi faoliyatida qator muammo va kamchiliklar borligi ta'kidlandi. Xususan, diplomatik missiyalar tomonidan taklif etilayotgan investitsiya loyihalarining o'z vaqtida va sifatli bajarilishini nazorat qilish bo'yicha mahalliy davlat hokimiyati organlari bilan tizimli ishlarni tashkil etish zarurligi qayd etildi. Ko'rib chiqilgan masala yuzasidan Oliy Majlis Senatining tegishli qarori qabul qilindi. Yalpi majlisda aholini, ayniqsa yoshlarni jismoniy tarbiya va sport bilan shug'ullanishlarga keng jalb etish jarayonida yuzaga kelayotgan muammolar to'g'risida Vazirlar Mahkamasiga yuborilgan parlament so'rovi natijalari muhokama qilindi. Ta'kidlanganidek, prezidentimizning sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni, aholining jismoniy tayyorgarlik darajasini baholash tizimini joriy etishning tashkiliy chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorlaridagi vazifalar asosida sohada qator ishlar olib borilmoqda. 2021 yilning birinchi choragida mahallalarda 70 mingga yaqin sport musobaqasi o'tkazilib, 2 million nafardan ziyod aholi ishtiroki ta'minlangan. Yaratib berilayotgan shart-sharoitlar natijasida sport bilan doimiy shug'ullanuvchi aholi soni 2020 yildagi 19% dan ayni paytda 21.3% ga yetkazilgan. Majlisda senatorlar amalga oshirilgan ishlar bilan birga ayrim kamchiliklar ham mavjudligiga alohida e'tibor qaratdilar.
aholini jismoniy tarbiya va sportga jalb etish hisobini yuritishning aniq mezonlarini belgilab olishimiz kerak. Bu mezonlar haligacha aniqlanmagan, shuning uchun bu borada men aniq mezon yo'qligi sababli ayrim hududlarda bir martalik ommaviy sport tadbirlariga jalb qilingan aholini jismoniy tarbiya va sport bilan muntazam shug'ullanuvchilar ro'yxatiga kiritish orqasida qamrov ko'rsatkichlarini oshirish holatlari kuzatilmoqda. Qo'mitamiz tomonidan tuzilgan ishchi guruhi bilan viloyatlarni o'rganganimizda juda ko'p muammolar mavjudligiga guvoh bo'ldik. 2021 yil 1 mayga qadar har bir tuman markazi va shaharlarda piyoda va velosipedda yurish uchun salomatlik yo'laklarini bunyod etish belgilangan bo'lsa-da, ayrim hududlarda ushbu topshiriq ijrosi bunga qadar bajarilmagan. Xususan, Navoiy viloyatida 199-ta, Toshkent viloyatida 98-ta, Xorazm viloyatida 48-ta, Surxondaryo viloyatida 40-ta mahallada velosport, yurish, yugurish yo'laklari mavjud emas. Qizg'in muhokamalar so'ngida Oliy Majlis Senatining tegishli qarori qabul qilinib, mavjud kamchiliklarni hal etishda parlament va hukumat yaqin hamkorlikda faoliyat yuritishiga kelishib olindi. Yalpi majlis o'z ishini ertaga ham davom ettiradi.